Assalomu alaykum obunachilar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana pritseplarimiz tayyor bo'lyapti. Buning razmeri 2.30 ga 1.30. Bortini balandligi 40 sm, reshotkasi 70 sm, poldan 1.10. Bortlari otsinkoy bo'ladi. Kontachkada ishlaymiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Narxiga kelsak, narxi 8,5 million so'm bo'ladi, parkovkalar ichida. Mana bu yerda 2.60 ga 1.40 razmerimiz. Narxini 8 million so'm qilib beramiz. Shu spravkalar ichida. Mana усиление qilib yasalgan. Farkopsiz beramiz. Ramalar juda baquvvat qilib yasalgan. Bu рабочий pritsep edi. Shuni kraska qilib nima qilib qo'ydik. Shunga arzonroq bo'ladi. Mana bu 8 million so'm. 2 metrga 1.30. Parkovkalar ichida bo'ladi. Mana shu spravkalar ham ichida bo'ladi. Bemalol zakaz qilaverasiz. Zakaz asosida ham ishlab beramiz. Manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani Alaqali ko'l mahallasida. Ramalar Schindler traktor pritsep usullarida usulenni qilib yasaganmiz mana. Usulenni juda baquvvat qilib yasalgan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Kimga shunday sifatli baquvvat pritseplar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Ichkari tomonlari hammasi germetika qilingan. Germetika qilingan. Bemalol zakaz qilaverasiz. Traktor pritsep misollarida. Kimga shunday sifatli pritsep kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Zakaz asosida ham ishlab beramiz. Manzilimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani Alaqali ko'l mahallasida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.